Assalomu alaykum aziz YouTube kuzatuvchilar. Mana hozir Samarqandda echkilar sotiladigan joyiga keldik. Mana Odil akani echkilariga. Mana taka desangiz, bu parodasi Alpin dedingizmi? Alpin paroda. Mana parodasi Alpin. Aziz do'stlar, qo'ldan kelgancha mana video qilyapmiz. Ekranda yozib qoldirilgan telefon raqamlariga murojaat qilinglar. Kimda ona bola echkilar mana. Takasini o'zi kerak bo'lsa mana Rossiyskiy, Alpin, Zanin parodalar bor mana. Hozir u tomonda mana bo'g'ozlari bor. Kimda agar sutli echkilar kerak bo'lsa, ekranda ko'rinib turgan telefon raqamlariga murojaat qilinglar. Bizning manzil Samarqand tuman qayda? Turkman mahalla. Turkman mahallada joylashgan. Family Parkdan o'tib, ha? Family Parkdan o'tib. Aziz do'stlar, mana ko'ringlar, kimga qanaqa echkilar kerak bo'lsa, mana ona bola. Mana bu tomonda taka Zanin ham bor, kemanu Alpin ham bor, Chexskiy. Kimda mana shunday echkilar kerak bo'lsa, ekranda ko'rinib turgan telefon raqamlariga murojaat qiling. Narxlari qanday endi aka? Nech puldan nech pulgacha? Endi hozir bular har bittasini aytib o'tgani 4 milliondan 7 milliongacha echkilar bor. ha, 4 milliondan 7 milliongacha bor. Masalan, qo'shni viloyat dastavka qanday? Kelishilgan holda bo'ladi. Kelishilgan holda bo'ladi. Ekranda telefon nomeringizni yozib qoldiramiz. Unda Telegram, WhatsApp bor. Telegram bor. Mana aziz do'stlar, ko'rib turibsiz, hammasi bo'g'oz, sutli, takasi ham bor. Aralash. Endi hozir bularni bitta har bittasini video qilamiz desak, ancha vaqt ketadi. Mana qo'ldan kelgancha mana jonivorlarning o'zi ham bizga qarab turibdi. Mana shunday mana. Bizni kanalga obuna bo'ling. Kimda echkilar kerak bo'lsa, telefon raqamlariga murojaat qilinglar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Bizni kuzatishda davom eting. Yana fikrlaringiz bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiring. Qo'ldan kelgancha javob berishlikka harakat qilamiz.